ot qo'yibdi, qorilarga ot qo'yibdi. Bola faloni qori 580, faloni qori 2000 o'tarladay, faloni qori ham sarochaday o'qiy olmaydi. Men siz qavmni mo'ysafiti, arbobi, vakili, guzari shular bois qilibdiki, qorilarni majbur qiladiki, valon yarim soatga hammasini o'qib bersin. Janobi mo'ysafit zoyib, meni siz vijdon bilan, insof bilan aytgan desak, to'li umrimizdan beri alam tara kayfadan pastni maydalikdan beri bilamiz. Sizni men ilgariga o'tkazaman shu mehrobni ichiga. Faqat shu alam tara kayfani takror qiling. Tez o'qing, qani shu qorida qanday o'qiysiz. Vallohi o'qiy olmaydi. Chinon bir poshillab qoladiki, alam tara kayfasi ham yoddan chiqib ketadi. Qur'oni azimshan bir mo'jiza 30 qorani o'zi ham munchagina laqtagina necha gram go'sht qorini qalbiga Alloh taolo joy uzatgan. Ustiga ham pishor keltirasizki, boyat nima qilsa yarim soatgacha boyat Qur'onni xalos qilamiz. Darhol bir oqshom tarovih o'qilganday, ertasiga darhol valo qori so'yib falonilarning masjidi yarim soat ilgari bizdan ilgari xalos qiladi. Yana bir tadigasi aytadi, falonini ham bizda yeshibdik, 10 daqiqa bizdan ilgari xatm qiladi. Faqat dinning ustiga chena urmoq. Bunisi ko'proq ilgari o'qisa bo'lar. Agar bedunazu ham siz beduni tarovih ham o'qisangiz, soat 11 dan ilgariga yotmaydi bittasi. Mardakina namoz o'qiydi kelib masjidga. Sarmoya doroisi yaxshiroq bo'lib ekan, yana bir kishi dega so'raydi. Aytadi, senga shu pulni qayerdan topasan? Bu mardakda ham joniga tegib to'xtab ekan, aytdiki, Allohga shukr qilaman, shu namozdan topaman. Bildim saydi. Yerda mana kelgidebisi o'sha namoz o'qimayotgan qani hammadan ilgari kelib to'xtab. Sapga qo'li bog'langan. Pul uchun dedi. U marda aytdi, pulni qayerdan olding? Aytdiki, namozdan topganman. Bir ro'za o'qidi, 2 ro'za o'qidi, qarong'ilarga vaqt keladi. Oxir uchun bir hadaf ana bir joyga kelsangiz, hadafda aytasiz. Ey Rob, faloniga pul beribsan, menga ham nasib qildiga. U ham ilgaroqdan kelib o'tdi ekan, aytdi, senga pul yo'q. Bu ham qalifasini shonasiga tayladi. Bunday namoz o'qiganim yo'qmanki, sen ham xayr ko'rsang, ey Xudo. Bexi beg'am bu. Menga pul bermasang, men ham bunday bir namoz o'qiganim yo'qmanki, sen xayr ko'rsang. Bu tarovihoyki zeri fishor bilan qori bechora xizlatadiki, choroy nambar 2 ustiga 2000 ni xizlatganday qilib, bunday bir narsa emaski, Alloh taolo evaz bergida bo'lsa. Hanuz ba guftaye donishmand misri tavhin ba Qur'on, tavhin ba namozda. Tavhin va tarovihoyki asli risolatga va sahoba ikromga o'qigan o'qiydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning masjidlarini girdiga muhojirin ash'ariyin kelib o'y qildilar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tanimaydilarki, faloni kimdi o'y, faloni kimdi o'y. Silsila qiyomul laylga bilaydi Nabi sallallohu alayhi vasallam faloni Abu Musa Ash'ariyni o'y, faloni sahobani o'y. Nima uchun? Tilovat Qur'on azimshandan biladi, seslaridan biladi. Nur ko'tarilaydi o'ylaridan. Ramazon ma'nosi nimadir? Ramazon ba ma'noy ramz, ba ma'noy ko'ydirishlik. Nimani ko'ydirishlik? 11 oyga qilgan gunohimizni talosh qilsayki boyat shu Ramazon muborakka hammasini mahv nobud qilib qo'ydirsak. Va bu yarim soatda tarovihni bo'lmaydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalar aytdilar, bizdan muborak payg'ambar islomning keyinlariga namoz o'qiydik, hatto saharlikdan qo'rqaydiki, oldimizdan nima bo'lmasa tark bo'lmasin.